ongiz zararligini bilsa ham, sizni miya shu narsani bilmaydi. Unga bir tegin. Sizni ongiz odam ongi ruhiy holati anglab yetish mumkin bu narsani. Miya anglab yetmaydi hech narsani. Miya u prosta hisob-kitob kompyuter. Katta kuchli kompyuter. U ongli emas. Bu juda kuchli lekin. Endi nima qilishingiz kerak? Siz miyangizga tushuntirishingiz kerak bu narsani. Tushuntirish yo'li juda ham uzoq. Bir kunda 10 minutdan taxminan yarim yil vaqtingizni olishi mumkin. Примерно shunaqa. Qanaqa? Misol uchun chekish tashlamoqchimisiz? Har kuni chek-listga yozib qo'yasiz. Chekish haqida, chekishning zarari haqida yozish deb yozib qo'yasiz chek-listga. Mana bu amaliyotlarga. Qarang. Chekish zarari haqida yozish. Keyin nima qilasiz? Bitta listni olasiz, oq list, ertalab turasizda. Chekishni misol uchun tashlamoqchisiz, tashlamang. Tasholmaysiz chunki tashlamang deganim. O'zidan miyangiz tashlash kerak, siz emas. Chunki siz chekmayapsiz, miya chekyapti. Ahamiyat bering. Siz ongli ravishda bunaqa narsani siz hech qachon chekmaysiz-da, o'zlariga. Lubo ongli odam qilmaydi. Lekin bilib turib ham miyangiz talab qiladi haligi, xohlaydi haligi nikotinni, sizni majburlab qo'yadi. O'sha narsani miyaga tushuntirish yo'li bor. Ertalab turasizda, list olasizda, yozasiz bir chekkani. Savol qo'yasiz o'rtaga. Chekish menga qanaqa zararlar keltiradi? Misol uchun chekishim hisobiga energiyam kam. Miyam yaxshi ishlamayapti. O'rganib qolyapman. O'pka rakidan o'lish ehtimolim ko'tarilyapti. O'pkam qorayapti. Va hokazo, jigarim, pigarim, tarsa hayolingizga kelgan sizningcha chekish zarari bo'lgan любой narsani yaxshilab, o'ylab, tafakkur qilib yozing. Yozib bo'lganingizdan keyin listni olingda, majmulab tashlab oling. Ertasi kuni ertalab turib yana yozing. Shuna qilib har kuni shu haqda o'ylasangiz, xuddi default ichiga yuklangandek, sizni miyangiz ichida chekishi zarari haqidagi bilim to'planish boshlaydi. Puzir ishi va dominanti kattalashishni boshlaydi. Chekish kerakga nisbatan o'sha shakllanib bo'lgan bo'ladi. Bu yerda ham boshqani shakllantirasiz. Bu men foydalisi, bundan katta bo'lish bilan bu shuni yo'qolib ketadi. Ikkita dominanti birdaniga bo'la olmaydi miyaning ichida. Bittasi kuchayish bilan ikkinchisini yo'qotib yuboradi. To есть har kuni yoki yana bitta yo'li bor. Har kuni 10 daqiqadan chekishi zarari haqida video ko'rish. Umuman eng yomon videolarni ko'ring. Ya'ni o'pkalar qorayib ketgani haqida ko'ring. Prosta ko'ring, har kuni 6 oy ko'rsangiz, qaysidir kuni dominanti shu darajaga keladiki, sigaret ko'rib qusib yuborgingiz keladi. Shunaqa bo'lib qoladi, shunaqa his tuyg'u bo'ladi. Lekin birdaniga kelmaydi bu. Sekin-sekin to'planadi. Shu. Telefon haqida ham, любой narsa haqida ham shu narsani qilsa bo'ladi. Misol uchun, telefon menga qanaqa zarar keldi? Telefonda o'ynash qanaqa zarar keltiryapti? Bam yozasiz. 3 oy, 4 oydan keyin ekran vaqtingiz pasayishga qarab ketadi. Shunaqa darajaga keladiki, telefonni olsangiz, o'zingizni g'alati his qiladigan bo'lib qolasiz. Hech narsa bo'lib qolasiz hattoki.